İlohiy ayol treningimiz aynı ayollar ongini qayta dasturlab, ichki bloklari, qo'rquvlarini yechishga qaratilgan texnikalardan iborat bo'lgan trening. Ko'pchilik o'ylasa kerak, nima uchun ilohiy ayol? Menga shunday savollar berishdi. Ustoz, ilohiy ayol bu juda ham katta gap emasmi? Bu katta gapirib yuborish emasmi? Deganlar bo'ldi. Lekin qiyinlashtirmaylik. Men sizlarga ilohiy ayolni sodda qilib tushuntirib beraman. Bu o'zi nimaga ilohiy ayol? Bilasizlarmi? Tepadagi hikoyalarda men sizlarga aytib berdim. Ruhlantiruvchi ayolni, motivatsiya beruvchi ayolni, undan tashqari super kelinchak ayolni sizlarga aytib berdim hikoyalarni. Men turmush erkaklardan, o'g'limdan, atrofdagi erkaklardan, hattoki ishchilarimizda ham, kollektivimizda erkaklar bor. Erkaklarimdan so'ragan vaqtimda ular bir ovoz bilan aytganlardi: "Eha, bunaqa ruhlantiruvchi, motivatsiya beruvchi ideal ayol bu ilohiy ayol bo'lsa kerak." deyishgandi. E'tibor qaratinglar. Demak, ruhlantiruvchi, motivatsiya beruvchi ayol erkak uchun ilohiy ayol hisoblanar ekan. Ya'ni men shu savolni ularga berganimda ular bir ovoz bilan: "O, это божественная женщина" degani. Menga bu juda ham yoqib qolgan edi bu gaplar. Ha, божественная женщина demak, men treningda nomini ilohiy ayol deb qo'yaman deb, ilohiy ayol deb nom berganman. Tushunyapsizmi? Azizlarim, ilohiy ayol deb nom berganimni sababini sizlarga tushuntira oldim deb o'ylayman. Bu nomni o'zim men emas, bu nomni erkaklar bergan. Chunki tepada aytib o'tilgan ideal ayol obrazidagi ayolni hamma ilohiy ayol deb tan olar ekan erkaklar. Endi esa tushundim. Malatsiz, sizlarga tushuntira olganimdan xursandman. Malatsiz. Endi kelinglar, hozir sizlarga bu treningda qanday darsliklar borligini tushuntirib beray. Bu treningda 30 darslik bor. 30 darslikning ichida, e'tibor qaratinglar, bu darsliklar barisi ongni qayta dasturlash texnikalaridan iborat bo'lgan darsliklar. Ya'ni, ongni qayta dasturlash bu nima bu? Buzg'unchi negativ to'siqlarni olish, kerakli foydali resursni dasturlarni joylash. Dasturlanish texnikalari chuqur trans holatida bajariladigan texnikalar. Ilohiy ayol treningimizni biz 3 marotaba ochdik. Hozir 4-chi marotaba ochyapmiz. Bu treningga talab juda katta. Shu sababdan bu trening qayta ochilyapti. Bu treningda 4-ta ayollikni qabul qilishga qaratilgan kuchli trans holatida ongni o'zgartirishga qaratilgan texnikalar bor. Undan tashqari, jamiyatda ayol o'z o'rnini topishi uchun ongni qayta dasturlashga qaratilgan 4-ta texnika bor. Undan tashqari, erkaklar bilan munosabatlarni tiklashga qaratilgan chuqur dasturlanish 4-ta texnika bor. Undan tashqari esa, ruhlantiruvchi ayol bo'lish uchun ongni qayta dasturlashga qaratilgan 4-ta texnika bor. Ilohiy ayol obrazi yozma mashqlardan iborat darsliklar bor. Ya'ni bu yerda sizlar yozasizlar. Undan tashqari esa chuqur raskopkaviy texnikalar bor. Ya'ni chuqur raskopkaviy texnikalar sizni ong osti bloklaringizni yechishga yordam beradi. Undan tashqari esa tahlil darsliklari bor. 6-ta tahlil darsligida biz sizlar bilan oilaviy coaching haqida gaplashamiz. Ya'ni tahlil darsida savol-javoblar bo'ladi. Undan tashqari men sizlarga yana oilaviy coaching mavzusini yoritib beraman. Jami 30-ta dars bo'ladi. 30-ta dars. E'tibor qaratinglar. Kelinglar, hozir tepadagi mening mijozlarim menga shaxsiy sessiyaga yozilgan vaqtida qancha pul to'laganligini ko'rib chiqsak. Mening mijozlar bilan ishlashim, ya'ni mening 1 soatlik sessiyam $350 turadi. E'tibor qaratinglar. Men chet elda yashayman. Bu yerda narx-navo boshqacha. Shuning uchun menga yozilgan mijozlar har bitta soat sessiya uchun $350 pul to'lashgan. 1 soatim uchun, ya'ni meni 1 soatim uchun. Endi e'tibor qaratinglar. Sizlar bu yerda
30 ta darsdan iborat bo'lgan va yana qo'shimcha 6 ta tahlil jonli darsliklardan iborat, ya'ni jami 30 ta bo'lgan treningni narxi qancha bo'lishi mumkin deb o'ylaysiz? Men sizlarga narxni aytmayman. Qani o'zlaringiz aytinglarchi, bunday trening qancha narx bo'lishi mumkin? Ota-onamdan voz kechmaslik chiqdi. Albatta, Gulbahor Rahmonova, juda ham xursandman. Siz o'zingizni buzg'uncha dasturingizni topibsiz. Endi buni yechish kerak. Shunda ideal ayol bo'lasiz. $3000, $200. Xarchet davlatda pul ko'pda. Yo'q, Dilrabo Ergashova. Gap pul ko'pligida emas. Gap chet davlatda $350 bu bir marta bozor qilishga yetmaydigan pul hisoblanadi. Mana misolga O'zbekistonda $350ga bir oyga yetadigan bozor qilsangiz, Isroilda $350ga 3 kunga yetadigan bozor qilasiz. Farqini ko'ryapsizmi? 3000. Malatsi. Rosa marketing darslariga o'qigansiz? Ha, albatta o'qiganman va o'quvchilarimni ham, o'quvchilarimga ham o'rgataman. $350, $1000, $250,000. Malatsi, malatsi. Endi agarda 40 ta dars bo'lsa-chi, nima deb o'ylaysizlar? Mana yozdilaringiz, $100, $200, $1000, $300 deb yozdilaringiz. Agarda men sizlarga 30 ta emas, 40 ta dars beraman desam-chi? Ya'ni yana 10 ta dars qo'shib beraman desam-chi, qancha bo'lishi mumkin narx? Men birinchilardan yozilib qo'ydim. Men bilaman, xa o'quvchilarimiz oldindan to'lov qilib yozilib qo'yishadi. To'g'ri. $1400, $500, $200, $300. Malatsi. Ya'ni qo'shimcha yana 10 ta dars bo'lsa, $3000 deb qo'yyapsizlar narxni. Agar sizlarga yana qo'shimcha 5 oy davomida jonli tahlil darslari qo'shib beraman desam, qancha bo'lishi mumkin bu trening? E'tibor qaratinglar, yana 5 oy sizlarga qo'shimcha jonli tahlil darslari beraman deyapman. Qancha bo'lishi mumkin? Qancha turishi mumkin bunday? $10,000. Oho, $150,000. Darslaringiz bahosi tengsiz. Sohiba Sharipova, katta rahmat azizam. Yozsa bir zahmat, ustoz men birinchi bo'ldim. $600. Cheksiz. $1000. Malatsi. Ha, bu bir qiziqarli o'yin azizlarim, o'zi aslida. Azizlarim, hammasi 6 oy qo'shimcha darsliklar bilan birgalikda, ya'ni jami 30 ta va yana qo'shimcha 6 oy, ya'ni 5 oyda haftada bir marotaba tahlil darslik, 20 ta dars hammasi bo'lib 50 ta darsni $250ga olishga tayyormisiz? Men to'g'ri aytdim. Tayyormiz, tayyorman. Bu narx ajoyib. Zo'r-ku. Lekin bilasizlarmi? Meni o'quvchilarim bilishadi. Men doim sovg'alar berishni yaxshi ko'raman. Doim qo'shimcha darsliklar berishni yaxshi ko'raman. To'g'ri, o'z ustidan ishlolmagan, rivojlana olmagan o'quvchilarim ham bor. Aytishadi-ku, Iso Masihni ham Iuda degan shogirdi bo'lgan deb. Mana hozir tepada ko'rdingiz bunday o'quvchilarimizni ham. Lekin shunga qaramasdan 90% o'quvchilarimiz natijaga chiqadi va 90% o'quvchilarimiz doimiy bizni bilishadi, tanishadi va meni ham tanishadi. Men doim o'zimni o'quvchilarimni o'ylashimni bilishadi. Shu sababdan men yana bir marotaba sizlarni o'ylagan holda sizlarga sovg'a tayyorladim.
Sovg'a tayyorladim. Va bu sovg'a e'tibor qaratinglar. 27 yanvargacha sizlarga qo'shimcha chegirma tayyorladim. Qo'shimcha chegirma bilan narx 150 dollar turadi. Ya'ni 150 dollarga siz 30 ta darslik va yana 5 oy davomida haftada bir marotaba tahlil darsliklar va yana unga qo'shimcha bo'lgan chegirma narxlari, bularni barisi, ya'ni chegirma sovg'a, bularni barisini atigi. Chunki bu haqiqatan ham atigidek, mana 1 soat konsultatsiyamni o'zi 350 dollar turadi va bu hattoki 350 dollarni yarimi ham emas, yarimini yarimi. Bor yo'g'i 150 dollarga 27 yanvargacha to'lov qilganlarga beriladi. Azizlar, 27 yanvardan so'ng narx 250 dollar bo'ladi. Ya'ni 27 yanvardan keyin to'lov qilganlar 250 dollar to'lashadi. Men o'ylaymanki, bu texnikalar, bu darsliklar bunday narxga arziydi deb. O'z ustingizdan ishlashingiz uchun men sizlarga yana bir imkoniyat tayyorladim. Ya'ni bu imkoniyat sizlarga hozir shunday imkoniyat berildi va men o'ylaymanki, har bir o'zini hurmat qilgan ayol bu imkoniyatdan foydalanishga harakat qiladi.